Assalomu alaykum, hurmatli Rekus kanalining ashaddiy kuzatuvchilari. Sizlarga bugun 30-dekabr yangi va rabochiy telefonlarni ko'rsatib o'tamiz. Birinchi telefonimiz Nova Alpha A10 telefoni bo'lib, 4128 tali ishlashlari moshni. Telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, atiga 120 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Samsung Galaxy A34 5G telefoni. Operatikalari 8256 tali. Bunimizni narxi 250 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Samsung Galaxy. Bir xil ekanmi? Navbatdagi telefonimiz Xiaomi 13T telefoni, legendarli bo'lgan telefon. Bunimizni narxi atiga 425 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz yangi telefon, yangi model Redmi Note 13 Pro telefoni. Bunimizni narxi 350 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Xiaomi 13 Lite. Holati zo'r, operatikalari 8256 tali. Bunimizni narxi 250 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Redmi Note 12 Pro telefoni. 6128 tali, yangi vakuum holatda. Bunimiz narxi 215 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Redmi 12 telefoni. Redmi 12 telefonimiz narxi 160 dollarga chiqadi. Keyingi navbatdagi telefonimiz Honor partiyaga o'tadigan bo'lsak, Honor 90 Lite telefoni. Operatsiyalari 8256 tali bo'ladi. Bunimiz narxi 210 dollarga chiqadi. Legendarli bo'lgan X9B, hali otvorsa ham sinmaydigan telefonimiz 8256 tali bo'ladi. Bunimiz narxi atigi 280 dollar. X9A's bunisi 250 dollardan 6128 tali bo'ladi. Ekranlari bakalashka ekran bo'ladi uchalasiniki. Navbatdagi telefonimiz Redmi 9A telefonlari 64 GB'ligi. Bunimizni narxi 90 dollardan chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Infinix ITL telefoni bo'lib, bunimizni narxi 100 dollardan chiqadi. Holatlari zo'r, ishlashi moshli. Navbatdagi telefonimiz Hot 30i va Hot 30 Play telefonlari. Bunimizni narxi 130 dollardan chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Infinix Smart 6 telefoni, arzon telefonlardan. Bunimizni narxi 90 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz ITL telefoni bo'lib, bu telefonlarimiz narxi 110 dollarga 100 dollar chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Poco X5 telefoni bo'lib, PUBG'ga 60 FPS igrovoy telefon. Bunimizni narxi 150 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Poco X5 Pro telefoni. O'ta ideal holatdagisi, PUBG'ga 90 FPS ishlashlari moshni. Bunimiz narxi 220 dollar chiqadi. X9A'ni rabochisi. Bunimiz narxi 195 dollardan chiqadi. Navbatdagi telefonlarimiz Redmi Note 12 Pro telefonlari. Bu telefonlarimiz uchalasi ham 180 dollardan chiqadi. Holati ideal holatda. Navbatdagi telefonimiz Xiaomi 12 Lite telefoni. Bu telefonimizning narxi 180 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Honor X6A telefoni. Ideal holatda, atiga 5 kun ishlangan. Bunimiz narxi 120 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Honor 90 Lite rabochisi. Bunimiz narxi 180 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Redmi Note 10S telefoni. Holat ideal holatda, PUBG'ga 60 FPS. Bunimizni narxi 120 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Xiaomi 13 Lite telefonlari 256 tali kelasi ham. Bularimizni narxi 265 dollardan chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Samsung Galaxy A73 telefoni. 8G 128 tali Karaoke Document full komplektda. Bunimizni narxi 220 dollar chiqadi. Navbatdagi telefonimiz iPhone X telefoni, orqa kirishkasida ozgina singan joyi bor. Bunimizni narxi atiga 1 million 600 000 so'mga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz iPhone 12 Pro telefoni, Karaoke dokumentli, hamma yo'q bor, xudo xolasa. Bunimizni narxi 380 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz iPhone 13 Pro telefoni. Bunimizni mayerida ozgina petnosi bor, singan joyi bor. O'shani hisobiga arzonroq chiqarib beramiz. Karaoke dokument zaryadchi full holatda. Bunimizning narxi 530 dollarga chiqadi. 88 yonkisida. Navbatdagi telefonimiz S10 Plus telefoni. Holati yaxshi holatda. Bunimizning narxi atiga
2 milyon so'mga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz S21 telefoni. Koreyski variantda. Bunimiz narxi 235 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Samsung Galaxy S22 telefoni. S22 telefonimiz narxi atiga 350 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Çin legendarining Note 20 Ultra telefoni oxirgi pakalini. Bunimiz narxi 375 dollarga chiqadi atiga. Holat ideal holatda. Navbatdagi telefonimiz Samsung Galaxy S22 Ultra telefoni. Koreyski variantda 12 GB 512 GB'lik. Bunimiz narxi atiga 525 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonlarimizga o'tadigan bo'lsak, Samsung Galaxy A41 telefonlari. Bular 64 GB bo'ladi xotirasi. Bunimiz narxi 100 dollardan chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Poco X3 Pro telefoni. PUBG'ga igrovoy, xullas igrovoy telefon. Holati zo'r holatda bunimiz narxi 190 dollarga xarid qilishlar mumkin. Navbatdagi telefonimiz Z Flip 3 telefoni. Ishlashlari zo'r. Bu telefonimizga keladigan bo'lsak, bu telefonimiz narxi 190 dollarga qilib beramiz. Navbatdagi telefonimiz A32 telefoni. Koreyski variantda ideal holatda bunimiz narxi 105 dollarga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Redmi 10 telefoni, korobkadagi mezaryatchi full holatda. Bunimiz narxi 100 dollardan chiqadi. Navbatdagi telefonlarimiz Honor X7 Plus telefonlari. Operatsiyalar 4 ga 128 tali, 6 ga 128 tali bo'ladi. Korobkadagi mezaryatchi hamma yo'g'i bor bu telefonimizni. Bu telefonimiz narxi atiga 1 million 300 ming so'mdan chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Realme C31 telefoni. Bu telefonimiz narxi 800 ming so'm. Navbatdagi telefonimiz Xiaomi 11 Lite telefonlari. Bu telefonlarimiz narxi atiga 2 million so'mdan chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Redmi 12 telefoni. Holat ideal holatda yangi besh korobka hisobida 256 taligi. Bu telefonimiz narxi 1 million 700 ming so'm chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Redmi 12 C telefoni, Redmi 12 C. Bu telefonimiz narxi atiga 1 million 200 ming so'mga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Redmi Note 12 S, Note 11 S, Redmi Note 11 S telefoni. Bu telefonimiz narxi 1 million 450 ming so'mga chiqadi atiga. Navbatdagi telefonimiz Honor X8 telefoni. Holat ideal holatda bu telefonimiz korobkadagi full holatda. Bu telefonimiz narxi 1 million 600 ming so'mga chiqadi. Navbatdagi telefonimiz Redmi 9 C telefoni. Bu telefonimiz narxi 700 ming so'm. Navbatdagi telefonimiz Samsung Galaxy A52 8 ga 256 tali. Bu telefonimiz narxi 1 million 700 ming so'mga chiqadi. Bizning manzilimiz Andijon viloyati Charxon sentrida Makro supermarket 2-chi etajda joylashgan bo'lib, 32-chi do'kon. Bizda O'zbekiston bo'ylab bepul dastavka xizmati bor. Bemalol xarid qilishlar mumkin. 100% ishonchli va halol. Ma'lumotlarimiz foydali bo'lsa, like bosishni unutmang. Hammalarga rahmat.